225 million boshlang'ich to'lov bilan 80 kvadratlik 3 xonali uyli bo'ling. Aziz obunachilar, assalomu alaykum. Termiz uy savdosi aziz kuzatib boruvchilari. Sizlarga Termiz shahar Farovon massividan ko'rib turganingizdek 16 qavatli va 9 qavatli uylarda bo'lib turibdi. Hammamiz o'sha mashhur Maor uylarida 9 qavatli yangi uylarning 7-qavatda umumiy maydoni 80 kvadrat bo'lgan uyimiz sotuvda. Xohlasangiz kreditini davom ettirasiz, xohlasangiz naqd pulga. Uyning umumiy narxi 550 million so'm. Agar kreditni davom ettirib ketishmoqchi bo'lsangiz 225 million so'm. Shunda bankda 325 million so'm qarzi qoladi. Koridordan kirib kelishimiz bilan o'ng qo'limizda bizda kichkina xonasi 3 ta xonadan iborat. Ikkita детский va спальный va to'g'rimiz esa mehmonxonasi. Uydagi jihozlar kelishuv asosida qoldiriladi. Bu esa спальный xonasi hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek. Ha, aytgancha, aziz obunachilar, eng asosiysi g'ishtlik uylardan bo'lib turibdi. Lift muammosi yo'q. 9 qavatli uyning 7-qavatida. Tezda shoshilamiz. Bunaqa variantlar kamdan kam chiqadi. Kreditni davom ettirib ketishga oyiga 3,5 million so'mdan chiqadi. 3 xonalik uy. Bemalol ijarachi qo'yib qoplasa bo'ladi. Bu lokatsiyadan, bu o'sha sharoitga. Ko'rib turganingizdek, hozir mehmonxonasidan uzun koridorda chap qo'lda hojatxona bilan dushlari раздельный hisoblanadi. Kelishimiz bilan chap qo'lda ko'rib turganingizdek dushovoy va undan keyin esa hojatxonasi. Mana esa hojatxonasi hisoblanadi. Oxirgacha yarimgacha kafellangan. To'g'rimiz esa oshxona. Tezda shoshilamiz aziz obunachilar. Bog'lanish nomer 99 kodi bilan 716 53 78 raqamlariga WhatsApp, Telegram, Imodan bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.